Filadendro gullarimiz hozirgi holatida defektlar yo'q. Bo'ylari 1 metr atrofida rosa chiroyli o'sgan. Kuzga keladigan 4 talik baquvvat o'sgan, bemalol zakaz beraverasizlar. Chiroyli holatda chiqarib beramiz. Shunaqa tanalar ham baquvvat o'sgan ekan. Kesib ko'paytirgani ham, bo'lib ekkani ham chiroyli chiqadi. Tomirlari otib yotibdi. Soni chegaralangan, faqat 4 dona kelgan. Bunisi 1 metrdan ham oshiq. Filadendro Berkin gullarimiz bo'yi 15-20 cm, shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bemalol zakaz beraverasizlar.